Belgiyaliklarga qarshi 20 yil ozodlik kurashlari olib bordi. Undan umidsiz bo'lgan mustamlakachi g'arbliklar uning o'g'lini o'g'irlashadi va g'arbga olib ketadi. Unga ilmoniylikni, zamonaviylikni o'rgatadi. U voyaga yetgach diyoriga qaytib keladi. U endi otasining qarashlariga qarshi chiqadi. Xalq orasida, shahar va qishloqlarda g'arbga oid chirigan fikrlarni tarqata boshladi. U otasining vatan ozodligi yo'lidagi kurashlariga qarshi ruhiy tarbiyalangan edi. Otasi unga qarshi chiqdi. Uni qaytardi. Ammo o'zcha ziyoli bo'lgan, Fransiya va Britaniyaning universitetlarini bitirgan ziyoli va madaniyatli o'g'il insonlar orasida g'arb madaniyatiga ergashishlari, ilm va madaniyatga qarshi kurashlarni to'xtatishlari taraqqiyot va sivilizatsiya mashqalariga bo'ysunib, zulmdan yorug'likka chiqishlari haqida tinmay gapirar edi. U bir so'z bilan aytganida, mustamlakachilikka qarshi ozodlik uchun kurashni to'xtatmoqchi bo'ldi. Gvineya, Mali va Keniyaning o'sha paytlardagi islom yetakchilaridan bo'lgan, mustamlakachilikka qarshi kurash bayrog'ini ko'targan Samori Ture o'z o'g'liga bu ishni davlatga, millatga va dinga xiyonat ekanligini, musulmonlarga qarshi kurash ekanligini tushuntirdi. Ammo o'g'il otasining gaplariga parvo qilmadi. Otasi uni kishilar ko'z o'ngida so'yib tashlab, baland ovozda dedi: "Kofir g'arb bilsinki, mu'min uchun eng qimmat narsa uning dinidir. Ular bizning o'g'illarimizni o'z maslaklariga moslab tarbiya qilishlari bilan bu yo'ldan qaytara olishmaydi. Vatan ozodligi yo'lida kofirlarga qarshi kurashishdan oldin xoin farzandlarimizni so'ya olamiz. Ular bilsinlarki, biz uchun Allohdan, Rasulidan, dinidan ko'ra suyukli hech narsa yo'qdir." Gvineya davlatining asoschisi, Markaziy Afrikada islom himoyachisi bo'lgan buyuk inson Samori Turini Alloh o'z rahmatiga olsin.